Qardoshimga bir taklifim bor, agar rozi bo'lsalar. Kabul ederlerse kardeşime bir teklifim olacak. Man o'zim bilan Andijon viloyatini hokimini olib kelganman. Andijan vilayeti valimizi getirdim kendimle. Hamma hokimlar tashrifda kutib turibdi. Navro'z bayramini Xatayda O'zbekiston mahallasini Navro'zni 5 kunni O'zbekistonda olib ketsak, hammamiz shu yerga olib borib, bularni kutib olib, samolyot yuborib, O'zbekistonda bir 5 kun O'zbekistonga hamma shaharlarni ko'rsatib, tariximizni, birligimizni, o'zligimizni bir ko'rsatsak, agar siz rozi bo'lsangiz. Eğer siz uygun görürseniz Nevruz Bayramı'nda Hataylılardan müteşekkil bir heyetimizi, oradaki depremzedelerden müteşekkil insanları bir uçakla Özbekistan'a götürsek, Özbekistan'da 5 gün onları misafir etsek, Özbekistan'ı gezseler, il il orasını görseler. Vali. Belli, belli. Makul, makul. Aniq. Mayli dedilar. Mayli. Shuning uchun Andijondan boshlaymiz. Andijan'dan başlayacağız. Andijan vilayetimizden. Bobur yurtidan boshlaymiz. Babür Şah'ın vatanından başlayacağız. Samarqandga o'rtada kelib to'xtaymizda, Xivadan qaytamiz. Semerkand'da bir ara vereceğiz. Ondan sonra Hiva'ya gidip Hiva'dan dönüş yapacağız.